189 eng maksimal ball. Bu balla olgan abituriyent hech qaysi e'tibordan chetda qolmaydi. Men maksimal ball olsam ham, lekin grant kira olmadim. Sen oddiy odam bolasisan, sen hech qanaqa imtiyozing yo'q der edi. Afsuski, ularni aytgandek bo'lib chiqdi. Ularga berilishi kerak bo'lgan davlat grantini imtiyozlilar ilib ketgan. O'sha oddiy maktabni bitirgan o'quvchilarning yo'liga to'siq bo'lishadi. Oilasi sharoitini ko'rib turasiz, va siz mablag' so'rashga majbur bo'lasiz. Biz ertalabdan kechgacha faqat o'qirdik. Oddiy oila farzandi uchun oson emas. Bu juda katta adolatsizlik bo'ldi. Na prezident grantidan umid bor va na mas'ullar aytgan e'tibordan. Grant kvotamni olib qo'ydi deb hisoblayman. Ular grant o'qiydi, sizlarda imkoniyat yo'q deydi. Men har qanday o'g'ildan o'taman der edim. Mana ko'rib turganingizdek, otamga men shuncha pul, 25 million zarar keltirdim. To'g'risi, o'zimdan o'zim nafratlanib ketdim. Shu o'qishga topshirganimda, shu balni olganimda va qiz bola bo'lib tug'ilganimda. Tasavvur qiling, siz oliy ta'lim muassasasiga o'qishga topshirgandingiz. Test topshiriqlarda 100%lik natijani qayd etib, 189 eng yuqori ball bilan o'qishga kirdingiz ham. Ammo davlat granti asosida emas, kontraktda o'qiysiz. Shunday bo'lishi mumkinmi? Ishonavering, bo'lishi mumkin. Axir siz O'zbekistondasiz. Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetiga bu yil o'qishga kirgan bir nechta talabalar ayni shunday muammo bilan murojaat qilib, Qalampirus ostonasiga keldi. Ular kirish imtihonlarida eng yuqori balni to'plagan bo'lsa-da, ularga berilishi kerak bo'lgan davlat grantini imtiyozlilar ilib ketgan. Men Muhayyo Abdulvohidova, Andijon viloyatidanman. Men shu Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetiga bu yil o'qishga qabul qilindim, lekin kontrakt asosida. Ammo lekin men 189 ball, ya'ni maksimal ballni to'plagan edim. Aziza Xatova, bu yil 189 ball bilan Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetiga kontrakt asosida qabul qilinganman. O'zim Jizzaxdanman. Men ismim Sanjarbek Tilaboldiyev, Farg'ona viloyati, Qo'qon shahridanman. Kirish imtihonlarida 189, ya'ni maksimal ballni qo'lga kiritdim. Jahon iqtisodiyoti diplomatiya universiteti xalqaro munosabatlar fakultetiga to'lov kontrakt asosida qabul qilindim. Men ismim Erkashva Muxlisa, Navoiy shahridanman. 11-chi maktabda tahsil olganman. Dastlab ball chiqqan payt biz xursand edik, oilaviy. Keyin mandan chiqqandan so'ng to'lov kontrakt asosida Jahon iqtisodiyoti diplomatiya universitetiga kontrakt asosida qabul qilingiz deb keldi va bundan hammaning kayfiyati tushib ketdi albatta. Gap shundaki, O'zbekistonda bir qancha toifa vakillariga nogironligi bo'lgan shaxslar, mehribonlik uyi va bolalar shaharchalarining bitiruvchilari bo'lgan chin yetimlar, bolalar mahallalari va oilaviy bolalar uylari bitiruvchilari, shuningdek vasiylikka, homiylikka yoki oilaga tarbiyaga olingan patronat yetim bolalarga, ehtiyojmand oilalardagi xotin-qizlarga, kamida 5 yil ish stajiga ega xotin-qizlarga, shuningdek harbiy xizmatchilarning farzandlari, ichki ishlar organlari xodimlarining farzandlari, muddatli harbiy xizmatni o'tab harbiy qism qo'mondonligining tavsiyanomasini qo'lga kiritgan abituriyentlarga oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirish uchun imtiyozlar berilgan. Mazkur imtiyozlarga ega abituriyentlar uchun qo'shimcha qabul parametrlari ajratilgan bo'lib, ular oddiy abituriyentlardan alohida tarzda bellashadi va talabalikka tavsiya qilinadi. Ammo ta'lim tizimida yana bir imtiyoz borki, bu imtiyozga ega chiqqanlar harbiy ta'lim muassasalariga o'qishga topshirsa, o'zlari to'plagan ballarning naq 30% miqdoridagi, boshqa oliy ta'lim muassasalariga esa 15% miqdoridagi qo'shimcha ballar beriladi. Va oddiy maktabni bitirgan abituriyentlar hech qanday imtiyozi bo'lmaganlar bilan bir xil bellashadi. Bu Temurbeklar maktabi bitiruvchilaridir. Hozirda bizda muammo bo'layotgan Temurbeklar maktabi bitiruvchilari, ular harbiy sohada o'qigandan keyin, menimcha ularning tanlov ustuvorligi birinchi navbatda harbiy akademiyalar uchun bo'lish kerak. Ular o'zida imtiyoz borligini his qilib, oddiy davlat oliygohlariga topshirishyapti. Ularda 30% degotasi bor boshqa harbiy akademiyalarga topshirish uchun va ularga o'ylashimcha berilmasligi kerak oddiy
ta'lim muassasalariga topshirish uchun. Ulardan bittasi faqat maksimal ball olgan, bizga qator 189 ball, qolgani esa 4 ta 5 ta xato qilib, imtiyozi bilan grant asosida o'qiyapti. Albatta adolatsizlik, chunki biz ham ancha mehnat qilganmiz, 189 ball olganmiz, 6 ta sertifikatimiz bor, bizni ham tarixdan ham 94.4% bilan sertifikat olganman. Temurbeklar maktabining imtiyozi uchun alohida kvota ajratilishi kerak menimcha. Chunki oddiy o'quvchilar uchun to'sqinlik qilyapti-da. Grant o'qish uchun. Bilasiz, 189 ball O'zbekistonda maksimal ballni tashkil etadi va agar o'quvchi birorta ham xato qilmasa, shu ballni qo'lga kirita oladi. Ammo bo'l ko'rib turibsiz, har yilgidek o'sha maksimal ball qo'lga kiritsa-da, to'lov kontrakt asosida talabalikka tavsiya etilmoqda va fikrimcha bu o'sha xalqaro munosabatlar fakultetiga topshiradigan abituriyentlar sonini keskin kamayishiga olib kelishi mumkin. Fikrimcha davlatimiz ushbu muammoni hal qilish uchun boshqa imtiyozlarni alohida kvotaga ajratganligi kabi temurbeklar uchun ham alohida kvota ajratib, ularni o'z imtiyozdoshlari doirasida kurashishga chaqirish kerak. Ya'ni masalan, harbiylarning farzandlari o'zlari alohida harbiylarning farzandlari bilan birgalikda kurashishadi va alohida kvota ularni hech qanday oddiy maktabni bitirgan o'quvchilarga hech qanday ziyon tegishmaydi. Ammo Temurbeklar maktabiga keladigan bo'lsak, ular har yili o'sha oddiy maktabni bitirgan o'quvchilarning yo'liga to'siq bo'lishadi va ko'plab muammolarga sabab bo'ladi. Bu yil ham xuddi shunday holat qayd etildi. Agarda Temurbeklar maktabi bitiruvchilariga alohida kvota ajratilib, ular o'z doirasida alohida bir, masalan, 3 ta yoki 4 ta grant ajratilganda, ularning eng yuqori 4 ta ball to'plagan o'quvchilari talabalikka tavsiya etilardi va shu taqdirda barcha maksimal ball olgan o'quvchilar grant asosida talabalikka tavsiya etilgan bo'lardi va shu vaqtgacha hech qanday bir muammoga sabab bo'lmagan bo'lar edi fikrimcha. To'g'risini aytsam, butun yaqinlarim barchasi sen diplomatiya universitetiga kira olmaysan, ayniqsa grant kira olmaysan derdi. Chunki u yerga kirish oson emas, sen oddiy odamni bolasisan, sen hech qanaqa imtiyozing yo'q derdi. Lekin men aytardim, men maksimal darajada tayyorlanaman, men hali kiraman, ko'rasizlar derdim. Lekin afsuski, ularni aytganidek bo'lib chiqdi. Men maksimal ball olsam ham, lekin grant kira olmadim. O'zi kirish imtihonlarida maksimal ballni qo'lga kiritganlar ko'p emas, atigi 61 nafar. Imtiyozsiz abituriyentlar eng yuqori ballni qo'lga kiritish uchun ozmuncha mehnat qilmagan. Ular necha tunlarni uyqusiz o'tkazishga majbur bo'lgan. Xo'sh, ularning aybi nima? Harbiyning bolasi bo'lmagani yo Temurbeklar maktabida emas, oddiy qishloq maktabida o'qiganimi? 5 yildan ko'proq o'zim 7 sinfligimdan tarix o'qishni boshlaganman va bu yil respublika bosqichi tarixdan olimpiada ishtirokchisiman. Undan tashqari IELTS'im bor va ona tili adabiyot fanlarida ham birma bellashuvga qatnashib yurganman 3 yil davomida. Uncha ballni to'plash uchun tuni kun o'qish, sog'liqdan albatta muammo bo'ladi. Undan tashqari albatta mablag' yuzasidan oddiy oilaning farzandi uchun bu juda ham birinchi navbatda depressiyaga olib keladi. Oilangiz sharoitini ko'rib turasiz va siz mablag' so'rashga majbur bo'lasiz. Hozir siz 25 million kontrakt to'laysiz. Hozir ota-onangiz qanaqa ahvolda? Shunchaki qo'llab-quvvatlashadi har doim. Hamma oilaga qiyinchilik qiladi, chunki biz o'qishga kirgunimizcha ham ota-onamiz pul to'lab repetitorga qo'yganlar va bundan keyin ham bizdan o'g'irligimiz tushmaslik uchun yaxshi o'qib 189 olgan. Opam ham bor, u ham kontrakt asosida 2-chi kurs talabasi. Biz ertalabdan kechgacha faqat o'qirdik. Albatta, o'zimizning mehnatimiz ancha katta. Bundan tashqari, o'qituvchilarimizning mehnati ancha ketgan, ota-onamiz qo'llab-quvvatlashi evaziga ham shu ballni olganmiz. 3 yil davomida o'qishga tayyorlanganman, to'g'risi. 10-chi sinfni bitirayotganimda ingliz tili fanidan 6.5 IELTS oldim va undan keyin tarix fanidan tayyorlanishni boshladim va 11-chi sinf yakunida tarix fanidan ham 88% miqdorda milliy sertifikatni qo'lga kiritdim va bu degani menda imtihondan kirishdan oldin 167 ball bor edi
va 22 balni qo'lga kiritdim, ammo mandat natijalaridan so'ng bu juda ham katta salbiy kayfiyatni tushirib yubordi. O'zi mashaqqatlar juda ham og'ir bo'lgan, chunki bilasiz, 189 balni to'plash bu oson emas. Ham masalan oilaviy tomondan ham juda katta mablag' sarflangan men o'qishim uchun, chunki ingliz tilidan IELTS sertifikatini topshirish uchun ham 2 million miqdorda pul topshirish yoki har oy unga tayyorlanish uchun ancha katta miqdorda pul sarflash bu masalan oddiy oila farzandi uchun oson emas. Fikrimcha bu juda katta adolatsizlik bo'ldi va bu ota-onamning kayfiyatiga ham juda yomon ta'sir ko'rsatdi. Chunki men shaharni chekaroq shaharda yashayman va men IELTS olishim uchun Andijon viloyatini markaziy shaharga borib kelishimga to'g'ri kelardi va men juda uzoq masofani bosib o'tib, kun bo'yi shu shahar kezardim, ya'ni IELTS olish uchun. Lekin o'sha IELTSni ham oldim, keyin so'ng tarix sertifikatiga harakat qildim, uni ham qo'lga kiritdim. So'ng majburiy fanga tayinlandim va maksimal balni oldim. Olimlar ham to'rsat uxlaydi, senga ham yetadi der edi va men demak, maksimal ne bal olishim uchun 4 soat yetadi der edim va undan oshib uxlamas edim. O'zimga o'zim taqiq qo'yardim. Shu yilning 23-avgust sanasida Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida 2023-2024 o'quv yili uchun oliy ta'lim muassasalarining bakalavriat ta'lim yo'nalishiga kirish test sinovlari yakunlari mavzusida o'tkazilgan matbuot anjumanida jurnalistlar 189 ball olgan abituriyentlarning kontrakt asosida o'qishga qabul qilingani haqidagi savol bilan mas'ullarga yuzlangan edi. Savolga javoban bilim va malakalarni baholash agentligi rahbari Majid Karimov shunday degandi. Albatta, 189 eng maksimal ball. Bu ballni olgan abituriyent hech qaysi e'tibordan chetda qolmaydi. Bu masalalarni shu davlat komissiyasi ham ko'radi. Chunki agar 189 ball olib, agar kontraktga kelsa, bu albatta juda katta muammo. Buni o'rganiladi. Albatta, o'shanda balkim masalan Temirbeklar maktabi ham alohida qo'shimcha kvotaga parametr kirgizdilar. Bu albatta davlat komissiyasi tomonidan tahlil qilinib, o'shanga yarasha ma'lum choralar, tadbirlar ko'riladi. Bu balli katta olib yoki bo'lmasa qizlarimiz bu ballini ham chetda bir qanaqadir nohaqlikka duch keldi degan gap emas. Albatta, bular hammasi e'tiborda. Biz ham bu narsani tahlil qilib, davlat komissiyasi tavsiya sifatida kirgizamiz. Shuningdek, anjumanda Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligining qabul jarayonlarini tashkil etish bo'limi boshlig'i Abdusamad Mamanazarov maksimal ball olgan abituriyentlarga prezident granti berilishi haqida ma'lumot bergandi. Ma'lumki, har yili eng yuqori natija qayd etgan 200 nafar abituriyentlarimizga prezident granti beriladi. Bu bo'yicha tahlillar hozir olib borilyapti. Bu tanlov yo'nalishlari kesimida bo'ladi. Katta ehtimol bilan albatta 189 ball olgan abituriyentlar o'sha ajratilgan kvotaga tushsa kerak. Sabab hozir tahlillar o'z yakuniga yetmadi. Va bular 200 nafari agar oxirgi tanlov yo'nalishini oxirgi abituriyentni bali bilan va undan keyingi abituriyentlarning bali teng bo'lib qolganda bunda prezident granti qo'shimcha tavsiya etiladi. Uning bu gapiga ishonib vazirlik eshigiga borgan talabalarning umidi puchga chiqdi. Mana yarim oydirki na prezident grantidan umid bor va na mas'ullar aytgan e'tibordan. To'g'risi, biz shu kontrakt asosida o'qishga qabul qilinganimizni eshitganimizdan beri tinchiganimiz yo'q. Har joyda najot istadik, to'g'risi. Prezident qabulxonasiga ariza yozdim. Lekin aytishdiki, sen baribir kontraktda o'qiysan dedi. Negaki sen o'zing ustuvorlikni grant va kontrakt qilgansan dedi. So'ng adliyaga uchradik. U ham rad etdi. So'ng Oliy ta'lim vazirligiga bordik. U ham lekin muammomizni hal qilib bermadi. Va agar sizda ham xuddi shunday imtiyoz bo'lganda va siz shuncha ballni qo'lga kiritib davlat grantini yutib olganingizda bizning oldimizga kelib, siz shu imtiyozdan foydalanmayman, kontrakt asosida o'qiyman deb aytmagan bo'lardingiz deyishdi. Bu juda ham kulgili vaziyat va chunki biz u yerga najot izlab borgandik va keyin yana tortishuvlar bo'ldi. Shundan keyin tepadan o'sha bitta inson tushini aytdi, o'sha mas'ul xodim tushini aytdi va biz ozgina kutdik, ozginadan keyin esa bizga kelib o'sha pasport kopiyalarimiz va nomerlarimizni tashlab ketishimizni aytishdi. Biz topshirib ketdik va biz bilan aloqaga chiqishlarini aytgan edi, ammo hali hamon bizda aniq bir xabarni eshitmadik. Bizning vakolatimizga kirmaydi deyishganda qilishdi.
Yani biz halkımıyız, grant bölüşünü. Çünkü bilgilengen bal 205 bal buldum. Demek ola grant okuydu, sıladda imkaniyat yok işte. İkinci yönelişim, ben de yurtcidskiye topşargandım. İkincisi şarkışınoslu, ikincisi çakıntıları ve okurgisi Samarkand Büyük İpek Yolu Turizm. Demek, koyan hamasiga sizni valingiz adashmasa grant asosiga to'g'ri keladi. Albatta. Va hozir siz birinchi tanlangan uchun unda o'qishga majbursiz va hech qaysi o'qiyolmaysiz. Shunaqa, chunki biz grant kontrakt ustuvorlikni tanlaganmiz. O'shaning uchun biz birinchisida kontrakt o'qishga majburmiz. Bugun bu talabalar o'zlari bilan sodir bo'lgan ishni adolatsizlik deb atamoqda. Ularning aytishicha, O'zbekistonda bu holat davom etar ekan, oddiy maktab bitiruvchilarining o'qishga qiziqishi so'nib ketadi. Ular ta'limdagi tenglikka, adolatga ishonmay qoladi va tezroq mamlakatni tark etish haqida bosh qotirishni boshlaydi. Odamda biror nimaga harakat qilishda o'zining ishonchi so'nib ketishi, baribir adolat yo'q-ku degan fikrlar paydo bo'lishi, chiqarilayotgan qarorlarning yoki qonunlarning amalda hech qanaqa nafi yo'qligi to'g'risida. Bizga iloj yo'q. Biz Temurbeklar maktabiga qabul qilina olmaymiz. Biz axir qiz bolamiz, ya'ni bu yerga faqat o'g'il bolalar o'qiydi. Endi men nima qilishim mumkin edi? Men oddiy oilani farzandiman, hech qanday imtiyozim yo'q. Lekin ular o'g'il bola bo'lganligi uchun meni grant kvotamni olib qo'ydi deb hisoblayman. To'g'risi, bilasiz, Temurbeklar maktabida ta'lim darajasi oddiy maktablarga qaraganda anchagina yaxshi va u yerda o'qigan o'quvchining ilm darajasi oddiy maktabda o'qigan o'quvchilarga qaraganda o'zi yuqoriroq bo'lishini, menimcha, yuqori tashkilotlar buni juda ham yaxshi bilishadi. Va shuni bilgan holatda ham ularga kirish imtihonlarida ball qo'shib berish bu juda ham ajablanarli holatda. To'g'risini aytsam, men o'zi yoshligimdan aytardim, men qiz bola bo'lib tug'ildim, lekin men hech qachon ota-onamga problema keltirmayman, ya'ni naf keltiruvchi qiz bolaman. Men har qanday o'g'ildan o'taman der edim. Lekin mana ko'rib turganingizdek, ota-onamga men shuncha pul, 25 million zarar keltirdim. To'g'risi, o'zimdan o'zim nafratlanib ketdim. Shu o'qishga topshirganimdan, shu balni olganimdan va qiz bola bo'lib tug'ilganimdan. Ma'lumot uchun, O'zbekistonda davlat oliy ta'lim muassasalariga kirish uchun jami 43 ta turdagi imtiyozlar bor. Yangi o'quv yilida talabalik oltin damlarining ilk kunlarini o'quv xonalari yoki kutubxonalarda emas, yutug'ini Temurbeklar maktabining imtiyozlilari olib qo'ygan uchun vazirlikma vazirlik, idorama idora chopib o'tkazayotgan bu talabalarning dardiga quloq soladiganlar bormi? Agar bir abituriyentga berilayotgan imtiyoz boshqa bir abituriyentning huquqini buzib, e'tiroz keltirib chiqarayotgan bo'lsa, balki uni yo'qotish kerakdir. Abituriyentlardan birining ustozi To'lqin Ro'zmatov bu haqda Qalampuruzga shunday dedi. Vazirlar Mahkamasining 393 sonli qarori bilan tasdiqlangan oliy ta'lim muassasalarining bakalavriatiga talabalarni o'qishga qabul qilish tartibi to'g'risidagi nizomga ko'ra, oliy ta'lim muassasalariga qabul barcha uchun teng huquqlilik, yagona qabul qoidalari va yagona tanlov asosida amalga oshirilib, test sinovlarida eng yuqori ball to'plagan abituriyentlarning davlat grantlari bo'yicha birinchi navbatda qabul qilinish huquqi ta'minlanadi. Qolgan abituriyentlar test ballari reytingi asosida belgilangan to'lov kontrakt kvotalari doirasida qabul qilinish huquqiga ega. Men huquqshunos emasman, lekin bu yerda ko'rsatilgan normada kamchilik mavjud va belgilangan teng huquqlilik prinsipi ishlamayapti. Chunki bu yerda nazarda tutilgan eng yuqori ball imtiyozlar orqali ham vujudga kelishi ham mumkin. Gapning o'g'il bolasi hammani boshini bunday og'ritmasdan imtiyozlarni bekor qilish kerak. Tamom. Mas'ullardan mazkur holat bo'yicha rasmiy munosabat kutib qolamiz.